Birinchi navbatda barchani qo'lga kiritilgan qiyin g'alaba bilan tabriklayman. Avvalo futbolchilarga rahmat aytaman. Bugun xarakter ko'rsatishdi. Sababi raqib juda kuchli jamoa edi. Ayniqsa jismonan hamda funksional jihatdan hozirgi bu yoshdagi eng kuchli jamoalardan biri edi. Sababi raqibning oxirgi o'yinlarini o'rganganimizda ham jamoa 90 daqiqa davomida tinimsiz pressingda o'ynayotgan jamoalardan biri edi. Shuning uchun bugungi o'yinga tayyorlangan strategiyamizda maqsadimiz ularga o'sha o'z o'yinini qarshi ko'rsatish. Shu 90 minut davomida biz ham pressingda harakat qilish. Sababi ularga agar imkoniyat qoldiradigan bo'lsa, mana qolgan o'yinlarda raqiblar ko'pincha ikkinchi zonada himoyalanishdi va shuning natijasida ko'p gol o'tkazib yuborishgan. Biz shuning uchun o'zimizni himoyamizni 3-zonada raqib himoyasidan boshlab qurishga harakat qildik. Va bu narsalar o'yindan oldin o'ylangan barcha rejalarimiz amalga oshdi. Allohga shukr. Buning uchun keyingi maqsadimiz albatta bir qadam qoldi. Xudo xolasa Osiyo chempioni bo'lib, yorug' yuz bilan yurtimizga qaytish. Bu haromilar kirsin bilan kim chora ko'radi bularga? Qachongacha chidash mumkin bu narsalarga bilan? Qachongacha tozalaymiz? Shuni tozalagani. Nimani tozalayapti? Nima qilyapti? Nima endi Eronda aybi Superligaga chiqqanimi yoki sudyalarga pul chiqmayotganimi, bu narsani ikkita o'yindan beri umuman tushunib bo'lmayapti. Buni mana butun dunyo ko'rdi, butun O'zbekiston ko'rib turibdi. Bugun ular o'yinchini boshiga tegib, kirsa razvedkaga bolalar yig'lab yotibdi bular. Bu haromilar kirsin bilan kim chora ko'radi bularga? Qachongacha chidash mumkin bu narsalarga bilan? Qachongacha tozalaymiz? Shuni tozalagani. Nimani tozalayapti? Nima qilyapti? Kelib ko'mib ketyapti. Ikkita o'yindan beri bular umuman futbol yo'q. Sistok. Qachongacha kim bularga chora ko'radi? Qachongacha ular 70 tadan oshiq, 80 tadan oshiq odam mehnat qilyapti. Bola chaqasini boqamanda ezilib ketyapti. 3 ta odam chiqib turib bilan kallasini olib tashlayapti. Kim bularga chora ko'radi? Adolat shumi? Shumi O'zbekistonda adolat? Qani adolat? Qachongacha korrupsiyaga kurash mumkin? Qachongacha nimaga biz halol o'ynaymiz, sudyalarga pul chiqmayapmiz. Ana ahvol. Bir so'm pul chiqmasangiz bile kallangizni olib tashlaydi. Kim chora ko'radi? Olib tashlasin butun umrga futboldan ma'ni. Lekin bular oxirigacha kurash kerak. Kimdir borish kerak hakamsiz. Nima deyishni qarang, xo'psiz, har bo'lyapti, siz yana qaysi vaziyatda bo'lsangiz? Xo'p, bizda mana ikkita ruka bo'ldi. Nimaga uni bermaydi? Bitta moment poylab yuribdi o'yinni boshidan beri. O'yinni boshidan beri 5 ta sariq. Nima bu? Undan ko'ra o'yindan oldin kirib aytsin, bugun sizlar kallangni olib tashlayman. Umuman chiqmaysanlar, siz chiqmaymiz. Biz mana men yosh trenerman, o'sib kelyapman. 2 kunda mana mayli ko'cha to'la ish topib olaman. Lekin meni komanda bilan mehnat qilayotgan odamlar bilan kutib o'tiribdi, kutib yashayapti bilan. Komanda yutsa bilan premiya olsam, bola chaqani boqamanda yashayapti bilan. Bu kelyapti bilan kallasini olib tashlayapti. Kim kurashadi bunga? Kim? Bo'lma. Hamma og'izda gapiradi bilan amalda yo'q hech narsa. Bugun jamoa o'yini, g'alaba qozonish uchun, mashq olish uchun yaxshi o'yin ko'rsatdi. Xo'p, o'ynashga futbol berdimi degan savol bering siz oldin. Har bitta epizod sistor. Qanaqa futbol bo'lishi mumkin? Qanaqa futbol to'g'risida gaplashish mumkin bilan? Sizga bilan hakam bilan o'ynashga bermasa qanaqa futbol? Qani futbol? Mana bo'ladi. Savol tutmang bo'ldi.